Oh, keling, ayajon, mos kallani bariga xush kelibsiz. Nima bering? Yo nima tayyorlab beray? Menga moskalan, poskalan qizig'i yo'q, Qizilqumni sahrosidan kelyapman, chanqab ketdim. O'la turganingdan bitta qilib men jonim. Akajonim, bundanmi? Mana shu qizilidan ichsam. Yo, bu aka ko'rgazmaga, bu vitrina bu. Tegish mumkin emas. Men sizga pastdan olib beraman. Чётко золотой, men sizga muzda qilib tayyorlab beraman. Pastdan berasan, qayerdan bersang ham ber, chanqab ketdim, jon uka, tezlash. Mana akajonim, siz aytgandek qizilidan. Voy, блядь. Itdan tarqagan ekan u jigarim, rahmat ukajon. Joning sog' bo'lsin, aylanib ketdi. Qarayapman, soqolingiz qop-qora. Mankini qarang, sariq, qizil, har xil rang bo'ladi. Akajon, bitta soqolingizdan yulib bering. Bo'ynimga tumor qilib osib yuraman. So'r man soqolim ham qorayib ketsa. Qora soqolni havas qilaman, akajon. Iltimos sizdan. Bitta dona. Ukajonim, bu vitrina. Xohlasang, men senga pastdan olib beraman.